Hozir man ko'rsatadigan kvartirani olishinglarga ikkita sabab. Birinchisi, bu kvadraturasi и bolalaringlar bemalol ko'pchilik bo'lsa отдельно отдельно xona qilib uyda maza qilib o'ynab yurisha oladi. Ikkinchisi, bu shunaqangi shokolad narxda qo'yamiz. Agar sotib olishga успеть qilmagan bo'lsanglar, menga voqealar подписка tashlamaganinglar uchun afsuslanib qolishinglar mumkin. Uy oldi magazinlardan tortib bozorchasigacha bor. Bog'cha ham, maktab ham пошаговой доступность. Yaxshi eshiklar qo'yib qo'yilgan. Uyga kirganga mana shunaqa koridor kutib oladi. Hop, birinchi xonamiz, ikkinchi xonamiz. Oshxonamiz. Uchinchi xonamiz. Tualet, vanna раздельный. Oxirgi xonamiz.